Assalomu alaykum barchaga. Yaxshimisizlar, bolalar, tuzumsizlar? Xabaringizlar bor, kecha yaqinda biz bitta video chiqargandik. Pavukda shaytonning belgilari bormi deb. U narsaga barham bergan edik, lekin ko'pchilik aytotdi. Haligacha akasiz pavukda tarafini ovoz, pavuk harom. Weekend kartasida bor, Miramar kartasida bor, Nusa kartasida bor, Erangel va hokazo. Endi demoqchi bo'lganim, shunaqa fikrlayotgan bolalar uchun agar pubg rostdan ham qanaqadir boshqacha bir diniy tomonlama qaraganda pubgga mana shunaqa shaytonning belgilari ili bo'lmasa ham qanaqadir dinlarni tiqishtiradigan bo'lganda edi, mana bu musulmonlarni Ramazon oyini sabitiyasini chiqarmas edi. Ishto yana bitta narsa, o'zining reputatsiyasiga pubg ta'sir o'tkazish uchun pubgni 70% musulmonlar, musulmon igroklar. Unaqa xatolik qilmaydi, yaxshi gumonda bo'ladi.